Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bu dunyoda yaxshi insonlar juda ko'p. Bugungi qahramonimiz Patrik ham ana shunday insonlardan. U Keniyada istiqomat qiladi. Xabaringiz bor, Keniyada qurg'oqchilik hukm surmoqda. U yerda insonlarni ichishi uchun ham suv kamlik qiladi. Patrik ko'p vaqtini katta idishda suv olib kelib to'kishga sarflaydi. Nimaga deysizmi? Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. U taraflarda suv olib kelayotgan insonchalik hech kimni quchoq olib kutib olishmaydi. Bu Patrik esa 10 tonna suvni chang yo'l bo'ylab olib kelishini fillar, buyvollar, antilopalar kabi hayvonlar intizorlik bilan kutishadi. Bu yerda suv umuman yo'q. Shuning uchun ham bu hayvonlar taqdiri insonlar bilan bog'liq. Agarda insonlar yordam berishmasa, ular nobud bo'lishadi. Patrik har kuni suv havzasini suv bilan to'ldiradi. Ko'p jonivorlar Patrikni intizorlik bilan kutishadi. U kranni ochganida hamma jonivorlar suvga yopirilib kelishadi. Kecha tunda 500 ta buyvol meni kutayotganini guvohi bo'ldim. Ular juda ham chanqagan edilar. Ular suvni sezib yaqin keldilar. Men suvni ochganimda ular yonimga kelib suvni icha boshlashdi, deydi Patrik. U iqlimni yanada yomonlashishidan xabar topib, o'sha joydagi qishloqqa ko'chib keldi hamda no'xat eka boshladi. U suv tashishdan bo'sh paytlarida atrof muhitni himoya qilish bo'yicha maktablarda suhbatlar o'tkazadi. Bolalarga yovvoyi tabiatni, jonivorlarni asrash kerakligini o'rgatadi. Patrik ham shunday yerlarda tug'ilib o'sgan va bu ishga jiddiy kirishgan. Uning fikricha, bolalar ham ulg'ayib xuddi shunday tabiatni himoya qiladilar. Connecticutlik Angie Brown Keniyadagi qurg'oqchilik haqida eshitganida, Patrik jamoasi bilan bog'lanib, unga yordam berishga Patrik har kuni o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, tun yarmida suv olib keladi. Ular xayriya jamg'armasi ham ochishgandi. Bu jamg'armaga butun dunyodagi insonlar yordam mablag'larini jo'natishardi. Bu mablag'lar 18 ming dollarga yetgandi. Bu pullarni suv tashishga hamda yana bitta mashina sotib olishga sarflashmoqchi. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr! Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.